Orqamdagi turgan texnika qanaqa texnika? Narxi qancha va parametrlari qanaqa? Bularning hammasini bugungi video obzorimizda gaplashamiz. 375 ot kuchiga ega Vichay motor bilan jihozlangan. Xuddi zapravkalardagidagi o'zini pistoletchik shlankasi ham bor. Shlankani ulab turib, sisternaga benzin to'ldirishingiz mumkin. Hammaga qiziq bo'lgan joyiga keldik. Ushbu texnikani narxi haqida gaplashamiz. Bugungi kunda ushbu benzovozni narxi Assalomu alaykum, hurmatli China Motors kompaniyasini kuzatuvchilari va obunachilari. Navbatdagi obzorimizda Shakman H3000 shassisiga o'rnatilgan benzovoz sisternasi haqida bo'ladi. Birinchi navbatda ushbu texnikani shassi qismidan boshlaydigan bo'lsak, ushbu texnikamiz aytib o'tganimizdek Shakman H3000 shassisiga o'rnatilgan. Motor qismidan boshlaydigan bo'lsak, Euro 5 375 ot kuchiga ega Vichay motor bilan jihozlangan va o'zini mana AdBlue qurilmasi ham bor. Ushbu texnikamiz salarkada harakatlanadi. Yoqilg'i baki o'ziniki taxminan 230 litrga ega. Rasxodi esa полный ёмкис qismi to'lgan holatda 30 ta atrofida bo'ladi rasxodi. Ushbu texnikamiz kolesniy formulasi 604 hisoblanib, orqa qismi 2 mostdan iborat. Xo'p, oldi qismidagi most 7,5 tonnali most, orqa qismidagi mostlar esa 13 tonnadan 2ta, 26 tonna. Ya'ni ushbu benzovoz sisternamiz 20 kubli hisoblanib, tonnaga hisoblaganda taxminan bu 25 tonna atrofida bo'ladi, ya'ni o'zini massasini bemalol ko'taradi. 3ta sektadan iborat 5, 5, 10 kubali sisternalardan iborat, ya'ni umumiy hajmi 20 kuba. 3 xil turdagi benzinni tashishingiz mumkin. Xo'p, mostlariga keladigan bo'lsak, mostlari aytib o'tganimizdek 7,5 tonnalik va hamda orqa qismida esa 2ta 13 tonnalik mostlar bor. Bular MAN texnologiyasi asosida ishlangan, ya'ni MAN mostlari qo'yilgan. Yo'mqis qismini materialiga keladigan bo'lsak, 6 mm'li karbon po'latdan ishlangan. Mana bu yon qismida maxsus shkafchasi bor. Ko'radigan bo'lsak, bu yerda o'zini mana maxsus qurilmasi bor. Xuddi zapravkalardagidagi o'zini pistoletchik shlankasi ham bor. Buni uzunligi taxminan 8-10 metr atrofida bo'ladi. Buni qulaylik tarafi shundaki, yo'lda ketayotgan holatda ham boshqa bir mashinalarni bemalol zapravka qilsanglar bo'ladi. Mana bu qurilmasi orqali o'zi misol uchun qaysi benzindan aytib o'tdik, 3 xil benzin sotsa bo'ladi. Qaysi turdagi benzindan necha litr quyishni bio apparatidan kiritsanglar bo'ladi va o'sha xohlaganingizcha yo'lda qolib ketgan mashinalarni ham zapravka qilsanglar bo'ladi. Orqa qismiga keladigan bo'lsak, orqa qismida mana ikkita o'zini agnus shitli bor. Bu albatta xavfsizlik uchun. Bu baribir yoqilg'i tashiydigan texnika, har xil holat bo'lishi mumkin. O'sha holatlarda kerakli bo'ladi. O'zini ikkita agnus shitli bor. Xo'p, zapaska baloni bor o'zini. Tepada xavfsizlik to'siqlari bor. Ikkita tarafda ham bu hozir endi yangi bo'lgani uchun boylab qo'yilgan. Buni yechib o'tirmadik. Buni o'zi zapravkadagilar yoki benzovoz haydaydigan shofyor akalarimiz bilishadi. Stayak bo'lib katta ko'tariladi bu narsa. Xo'p, bu joyda ham maxsus qutimiz bor. Instrumentlar solib qo'ysa bo'ladi yokida mana mana bunga o'xshagan shlanka yoki qanaqadir bachok solib qo'ysanglar bo'ladi qo'shimcha. Bu tarafda ham asosiy qismi mana ko'rsatib o'tishimiz mumkin. Xo'p, mana bu tepadagi sisterna, ya'ni yo'mqisni to'ldirish uchun shlanka ulanadi. Mana bu tarafida ham, narigi tarafida ham o'zini maxsus shlanklari bor. Shlankani ulab turib, sisternaga benzin to'ldirishingiz mumkin. Mana bu ikkinchisi bo'lsa, naoborot, zapravkaga borganda, misol uchun zapravkani o'zini yo'mqisiga sisternaning ichidagi benzinni to'kish uchun ishlatiladi. Mana bu joyda 3ta mana truba shlank ketgan, buni ko'rsanglar bo'ladi.
Ya'ni o'sha 3 ta sisterna uchun alohida bu yerda schotchiki bor. Misol uchun qancha benzin to'ldirayotganingizni bemalol ko'rib tursangiz bo'ladi. Yon taraflarda ham mana 3 ta seksiya uchun alohida datchiklari bor. Xo'p, ana endi kabina qismiga keladigan bo'lsak, kabina qismida eng asosiy e'tibor beradigan narsamiz birinchi navbatda rul. Rul qismi bu hech qanaqa misol uchun multimedia emas, boshqa emas, oddiy rul, faqat elektronli rul. Shunisiga e'tibor beramiz. Bunaqangi bahaybat katta texnikaga elektronli rul ancha ham nima desa bo'ladi, yengil bo'ladi. Buni nimadan ko'rsak bo'ladi, misol qilsak bo'ladi. Buni ruli o'zimizdagi, misol uchun yengil mashinada, Gentralanikidan ancha yengil bo'ladi. Mana misol uchun Sparklanikida elektronli rul bo'ladi va undan tashqari hozirgi chiqayotgan yengil avtomobillarda elektronli rul. Bunaqangi jasadga bu rul bilan haydash anchagina oson, qulay bo'ladi. Bitta barmoqda ham bemalol aylantirsangiz bo'ladi. Xo'p, stiklopodyomliklarimiz elektronli, undan tashqari o'zini multimedia radiosi bor. Konditsioner, pechka bor, transmissiya qismiga keladigan bo'lsak, 10 ta pog'onali mexanika transmissiya, 5 ta povishenniy, 5 ta panijenniy. Xo'p, Shakman H3000, M3000 bo'ladimi, L3000 bo'ladimi, hammasi sideniyasi, shofyor sideniyasi deyarli bir xil gidravlik bo'ladi. Xo'p, mana bu oldida qo'shna to'suvchi moslamalarimiz bor. Xo'p, mana bunda ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Endi ingliz tilini biladiganlar uchun sideniyani o'zini yo'riqnomasi ham bor. Gidravlik sideniyani, misol uchun qaysi buriydigan knopkalari bo'ladimi, bo'lsa degan narsalar bo'ladimi, regulirovka qilish uchun oldinga orqaga to'g'irlash uchun o'zini ko'rsatmasi bor. Shu bilan bemalol sideniyani ham o'zingizga moslashtirib olsangiz bo'ladi. Shakman H3000 ni kabina qismi ancha farqli ishlangan L3000 larga nisbatan. Buni tarpetka qismi oldilari ham shofyor uchun qulay qilib ishlangan, ikkita pastakanchiklari bor. Bundan tashqari o'zini mana instrumentlar turadigan yashiki ham bor. Bu ham o'zi mashinani o'zida bo'ladi. Buni bemalol o'zingizga mos, o'zingizga qulay joyga olib qo'ysangiz bo'ladi. Endi hozircha shu yerda turibdi. Xo'p, orqasida spalniy qismiga keladigan bo'lsak, bu texnika furgonlar, fuqarolardan farqli ravishda juda ham unaqa uzoq distansiyaga yurmaganligi uchun spalniy qismi, bitta spalniysi bor va unaqa keng emas. Bir pas dam olishga bemalol bo'ladi. Ana endi o'rtoqlar, hammaga qiziq bo'lgan joyiga keldik. Ushbu texnikani narxi haqida gaplashamiz. Bugungi kunda ushbu benzovozni narxi 63500 dollar bo'lib turibdi. Xo'p, pastda aloqa raqamlarimizni qoldirilgan China Motors kompaniyasini call center raqamlari 71-244-77 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, yana ham to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Misol uchun hozir qo'ldan kelgancha obzor qilishga harakat qildik. Qaysi bir parametrlari qolib ketgan bo'lishi mumkin, etilmagan bo'lishi mumkin. Yoki to'lov usullari haqida yana ham to'liq ma'lumot olsangiz bo'ladi. Sotuv menejerlarimizga qo'ldan kelgancha hamma informatsiyalarni berishadi. Buni kredit, lizing qilib olsangiz ham bo'ladi. Adashmasam, hozir kreditga boshlang'ich 36% bilan chiqadi. 36% taxminan 23 ming dollar bo'ladi. U yog'i endi oyma-oy to'lovlarga keladigan bo'lsak, siz buni misol uchun 3 yildan 5 yilgacha kreditga olsangiz bo'ladi. Endi uni misol uchun jadvalini tashlab beringlar deyishingiz mumkin. Endi iloji boricha bu masalada boya aytib o'tganimizdek, aloqa markazimizga qo'ng'iroq qilib, menejerlarimizdan to'liq ma'lumot olganingizlar yaxshiroq bo'ladi, chunki buni grafiklari, narxlari o'zgaruvchan bo'ladi. O'zgaruvchanligi nimadaki, misol uchun sizlar boshlang'ich balki 36% emas, pulingiz bo'lsa undan ko'proq to'lashingiz ham mumkin, 50%, 40% to'lashingiz ham mumkin. Misol uchun 3 yilga emas, 4 yilga olishingiz mumkin yoki 5 yilga olishingiz mumkin. Xullas, bu to'lov masalasi grafigi sizlar boshlang'ich qancha to'lov qilishingiz va necha yil muddatga olishingizga qarab turib, grafiklari o'zgarib turadi. Shuning uchun 71-244-77 raqamlarimizga qo'ng'iroq qilsangiz, sotuv menejerlarimizga sizlarga Telegram orqali barcha grafiklarni ham tashlab berishadi. Sizlarning talabingizga qarab turib albatta yana qo'shimcha to'liq ma'lumotlar olsangiz bo'ladi.